Malum turbolardan yana so'ragan o'mlashlarim uchun 2020 1.5 motor saka diskalarda 4 ta pachka balon. 4 ta pachka balon olib qo'yilgan, taqib beradi akamiz. Xullas, mashinaga egasiga 130 million so'm pul berasiz. 5 oylik to'lov qilingan, qolgan 55 oy qolgan. 6 milliondan oyiga chiqadi. Mana shunday qilib, mashina olaman, puli kamroq akalarimiz ma'lumiga qiziqadigan bo'lsa, 55 oy qopdi, 6 milliondan oyiga chiqadi. Akamiz uje 5 oyni to'lab bo'libdilar. Xullas 130 million so'm akamizga to'lov qilasiz, qolganini o'zingiz kelishib, gaplashib olaverasizlar. Mana mashinamiz probegi 106 ming yuribdi. Luklari bor. Salonlar holati mana avtomat garovka rezinlari bor, poligi yo'q. Buni mana shu tartiblar mana shu holatda sotiladi. Kimga agar qiziq bo'lsa telefon nomer qoldiramiz. Telefon nomer? Telefon nomer 93lik. 93lik. 760. 760. 0999. 0999. Qayerda mashina aka? Termizda mashina. Termizda mashina. 4 ta balon avizatilni olib qo'yilgan, taqib qo'yib beriladi. Unisidan ko'ngil xotirjam bo'lsin. Benzindami? Benzinda. Bo'ldi aka, sog' bo'ling.